Barcha barchaga assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, hurmatli obunachilar, qandaysizlar, sog'omonmisizlar? Bugun sizlar uchun Samarqand viloyati Nurobod shaharchamizda yangi ochilgan baliqxona, ya'ni tirik baliqlar pishiriladigan ajoyib restoranchamizdan video syomka qilamiz. Do'stlar, bu yerni to'g'ri biladiganlar bor, bilmaydiganlar bor. Shuning uchun chiroyli tarzda bugun sizlar bilan birgalikda tanishib o'tamiz. Kanalga chiroyli qilib layklarni bosib qo'llab turasiz degan umiddamiz. Sizlar uchun hamisha xizmatdamiz. Xudo xohlasa yana videolarni davom ettirib boramiz do'stlar. Video syomkani boshladik. Nurobod tumanida Oziram 6 baliqxona ochilgan. Kelib baliqlarni yeb ko'ringizlar. Baliqlar juda mazali, tirik, jivoy baliqlar. Har xil xohlagan tarzda pishirib beradi baliqlarni. Sochni, jiz hammasidan biza birinchi marta emas, mana akalar bilan davra qilib o'tiribmiz. Baliqlar juda ham shirin va arzon. Tavsiya qilamiz hammasi zo'r. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana shu baliqxonaga kelib bizlar hamma ovsinlar birga o'tirgani keldik. Bu yerda baliqlar juda ajoyib yaxshi pishiriladi, mazali. Yegan odam mazza qilib, bu yerda mazza qilib ovqatlanib ketadi. Bu Nurobod tumanining ko'l bo'yidagi baliqxonasi juda ajoyib. Oshpazlari ham yaxshi, shirin baliqlarni shirin pishiradi. Tashkilotchilariga ham rahmat, ishchilariga ham, hammasiga katta rahmat. Bizlar kim bo'lsa ham kelib turib o'tirib mazza qilib baliqlardan tanovul qilib ketadi. Bizlar ham mazza qilib ketamiz. Har kelganimizda ajoyib baliqlardan ovqatlanib ketamiz. Hammani taklif qilaman shu yerga. Nurobodda ham yaxshi baliqxona ochilibdi ekan. Og'aynlar bilan Jamiljon keldik baliqxonaga. Zo'r ekan baliqlari. Chiqib yaxshi. Oziram oldida hamma kelaversin. Arzon yana ishonchli tirik baliq. Olingizlar. Thank you.
Hurmatli do'stlar, xudo xolasa qisqagina video qilib tanishib o'tdik. Xizmatlari narxlari kelishilgan narxlarda Samarqand viloyati Nurobod shahrida Ozirani yonida video syomka qilyapmiz. Ekrandan nomlarga aloqa chiqib, buyurtma qilsangiz bo'ladi, zakaz qilib do'stlar, kelishdan oldin zakaz qilib qo'ysangiz, chiroyli tarzda tayyorlab qo'yishadi. Bemalol kelib, chiroyli hordiq chiqarib ketasizlar. Barchalaringizga taklif qilamiz. Barchalaringizga rahmat. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.